Ana ukyon yutgan nima kerak? Nimani yutganingiz, nima qilishdi tushunmadim hozir gapingizga. Tak. Davay bir 20 qilaylik, 15 20 yoki. Azart yo'q ekan bunda, umuman azart yo'q ekan Lion Bet'da hozir. Hali o'ynaganimizda bilaysiz, Azimix Bet'da minusga kirdik. Ko'rdinglar streamda. Provider'ga bog'liq mı, kontorasiga bog'liq mı? Live Casino ham o'ynadim hozir kirishdan oldin. Böyle yani yazışı İltimos, başka bloggerler, streamerler menga gapirmanglar, menga umuman qizig'i yo'q. Ko'rmoqchi bo'lsanglar, mana shu real o'yinni ko'ringlar, bo'ldi, qolganlarni gapirib menga bu boshqa qilib o'zlaringda endi meni ham chalg'itmanglar iloji boricha. Kerak emas, umuman erkakcha gap menga umuman qiziq emas. O'zimdan boshqasini ko'rmayman ham, qizig'i ham yo'q. Unaqa kibr qilib boshqa qilish emas, prosta stream qayerda bo'yapti hozir mana. Streamda men qiyapmanmi? Bo'ldi, mana shu tema ketsin, всё, qolgan blogger streamerlar gapirib bu yerda kerak emas umuman. Xo'p. Konkurs tutganlar qanaqasiga tashlamaymiz? Qanaqasiga tashlamaymiz? Hamma konkurs tutganlarga pul tushib kelyapti. Qaysi konkursda yutdingiz? Pulning spoti bilan menga Telegram kanalidan tashlab beringda. Admin lichkamiz bor. Kirasiz, shunday tashlaysiz o'shitdi. Agar ya'ni pul tushmagan bo'lsa, men shaxsan o'sha pulni o'zim 10 barobar qilib tushirib beraman, javob beraman shu gapimga. Konkursda yutib turib, agar pul tushmagan bo'lsa, yoki andaqa bir 50 ta kanalda qatnashib 50 marta yutgan bo'lsangiz, bir marta pul tushgan bo'lsa, u endi to'g'ri pul tushmaydi, chunki etilgan bir kunlik konkursda bitta odam faqatgina bir marta pul oladi deb. Bugungi konkursda qatnashdingizmi? Bir marta pul olasiz. Keyingilarida qatnashdingizmi? Keyingilarida ham bitta pul olasiz. Bo'ldi unaqa. Bitta konkursda 50 ta kanalda qatnashib 50 tasidan yutib, vasiy bo'lmaydi-da. Yüz foiz shu paytgacha bo'lgan hamma konkursda javob beraman, 100% hammaga pul tushib kelgan, bundan keyin ham tushadi. 100%. Yüzki yaptı, yüzki yaptı. Yüzki yaptı yani, bilin sayıbal. İyi. Vay anene, vay bilet. Oynamaydı. Yettim o. Yetmedi, az gün yetmeyi kaldı. Serse bilet 2x oynaysam ha. Блин, 2-та 100 кепті. По порядку, 2-та 100, 2-та 100. Ой, не дым екен. Оу, яшыл кере, яшыл, қаны? Ой, джоның нана кәң. Зор, 2-та 100 ойнады. Көтіні көтті күлі ойнады. Блин, сайып алмы? Нұты түшімелер, өз сікі ордылар ем, бару. Нұма кере ба менге башқаны кәпіріп, менге поху, язмейлай, все, болды. Boshqani gapirmanglar, mana misol, uslotda o'yna, bu slotda o'yna deb savet beringlar yo boshqa tema ochinglar, lekin bunaqa bachkana bo'lib birovlar gapirmanglar, nima kerak bor, blyad. Yoqmayapti, bor, bir nimalar deyoraman. Men yutib beraman sizlarga, 102 million emas. Milliard yutib beraman kerak bo'lsa, videosini qilib beraman. Prosta qanaqa shotda qilishimni o'zlaring ko'rasizlar uni. Realni gaplashaylik, nima kerak bo'lsa unaqa. Xullas tushungan tushundi, tushunmagan dalsi jinnilik qilib o'tiraveradi. Moderatorlar sizlarga shunaqa gapirganlarda blok qilinglar, birovlar gapirganda kerak emas, naqoy umuman bizga. Unaqa birovlar gapirib tema qilib. Voy 500 500 Ya onna joningni rozi qil. Bilin 3x ham tushasanmi Dalton? Baltun bile Dalton onasini emsin. Asab ketib bile shu bilan tilam ketadi suki. Voy onangni emma gör.
Хоп. Блядь, сердце я на вай джонинг, я сердце у нас на карели, а я маста. Тюруйки зор. Я на. Хоза биттасы. Фрюзер. Я, бля, хоза не надо трупа. Вай, джалэ. Rostdan bizda xalqqa poxuy e. Poxuy e bor. Bu nima deyapti 2 soatdan beri? Jon kuydirib gapiryapti. Deyish yo'q. Sraz kiradi hammasini gapani. Misol qo'shnining uyida bo'ladi-yu, gap olib chiqib baqa toshiydi. Kerak emas unaqa, kerak emas, nihoya kerak emas, blyad. Onasini emsini xafa bo'lmanglar, chichvorlaring bor mana shu joyga. O'sha bittikda gapirayapti turganlar. Ajala. Masha, ey Jo'xir, mana shu Zaybal. Qaysidir streamer muncha million so'm yutdi deb yozib turganlarda hammasini bitta-bitta blok qilib tashlang, roziman. Bitta-bitta blok qiling, kerak emas shunaqalar. Blok qiling, andaqa nima emas. 1 soat, 2 soat ki yoki nima emas. Spam, polni spam qiling, zablokirovat qiling, yo'qoting mana shu yerdan, yoqmayapti. Onasini emsin, bilay. Hop. 15-12 yil mana bersin. Yuski yaptı, iki tepe bariyatki, kutunu kutu gülab. Lekin nihoy oynamaydı bu, vayip cala. Bu, kantoranoz logikası yu. Kiradı, taşıydı, 250-500'de, tepeden geladı. Ulas. Aka, kibirlanmay, yomon gap gapirmadı, size notor, ama toru çünüyüm. Yo, kibirlanishda emas, prosta yoqmaydi dedi. Nima kerak bor menga gapirib, seriozni bor hamma stream dedim. Menga unaqa milliardlab yutganlarni gapirmanglar. 200 million, 400 million, bunisi 150, bunisi 200, bunisi 500. Realni o'yinda ko'ringlar. Men sizlarga qilib beraman kerak bo'lsa, sizlar shunaqa katta summa xohlaydigan bo'lsanglar, men sizlarga qanaqadir shotda bo'lsa ham qilib beraman o'shani. Games'dami? Games'de YouTube'e veremem sizlere. 2 milyar YouTube'e veremem. 10 milyar.